Assalomu alaykum. YouTube orqali bizni kuzatayotgan aka, uka, opa, singil, musofirdagilar, yoppasiga yaxshimisizlar? Charchamay musofirdagilar ishlayapsizlarmi? Xonadonlar tinchmi? Ko'ringlarchi, aka, ukalar. Tovuqlarimiz tuxumda. Bu xo'rozimiz Afg'on arenasida chempion xo'rozimiz. Qozog'istonda xo'rozi. 12 ming dollarlik xo'rozimiz bu. Va sizlarga video qilay deb ularni tashqariga chiqardim-da. O'yapti makyorlar. Endi ja ko'p qilib bera olmaymiz. Chiqaverasizlar. Mah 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 mah. Sekin haydab yubormaylik. Piyozlarni. Bo'ldi, ezmay qo'y, bo'ldi, bo'ldi, o'tmay qo'y, o'tmay qo'y, bo'ldi. Sizlarni video qilisham. Joyi issiqda bulardi. Tashqariga chiqib bahona qilyapti bular. Boringlar, aylanaveringlar. Prinsesalar. Shu obunachilar zerikib bo'lmasin deb shu videolar qo'yib turaman-da. Musofirdagilar ishlab kelgandan keyin tomosha qilib miyalari dam olsin deb sizlar uchun. Aka ukalar, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yaylik. Like tugmachasini ezib. Motivatsiyada endi bizga. Tezroq mingtaga yetsak, efir bo'ladi, pramo efir qilib. Yaxshi zo'r narsalar bor. Ko'rasizlar. Hozir ichkaridagi xo'rozlarni ham ko'rsataman, ko'rasizlar. Mana jo'jalarimiz. Bular ham bor, jo'jalar ham bor, tayyorlari bor. Aka ukalar, chiqaverasizlar, kelaverasizlar. Sog' bo'linglar, o'zinglar ehtiyot qilinglar.